Assalomu alaykum. Inson o'quv markazini bitiruvchilardanman, Nargiza ismi. Bu o'quv markazi filiali ochilishiga keldik. Bunaqa ochilishda ularga ko'p bo'lishini, filiallari juda ham ko'p bo'lishini tilab qolaman, chunki bu yerda professional mutaxassislardan dars olinadi. Bu ochilish bilan ularni chin qalbimdan tabriklayman. Bugun Inset psixologiya markazini yana bir filiali ochirish tadbiridamiz. Yana bir chiroyli bir oshxona ochilishi bilan avvalambor barchangizni tabriklayman. Undan tashqari hammani bu yerga taklif qilib qolaman. Sababi bu yerga kelganingizda sizni ajoyib muhit, yoqimli muhit qamrab oladi va bu yerdan ketgingiz kelmay qoladi. Assalomu alaykum, hurmatli bizni kuzatuvchilarimiz. Bugun biz uchun juda ham bir ajoyib kun, sababi Inside Psychologic markazining filiali bugun ochildi. Barcha bizni kuzatuvchilarni markazimizga chorlab qolaman. Bu yerda malakali bolalar psixologi, oilaviy psixologlar, mediator psixologlar faoliyatlarini olib borishadi. Assalomu alaykum. Mana bugun Sayyora Azlarova rahbarligidagi Inside Psychologic markazining Yunusobod yangi filiali ochildi. Barchangizni shu filialga taklif qilib qo'ygan bo'lardim. Bu filialda oilaviy psixologlarimiz, bolalar psixologlarimiz faoliyat yuritadilar. Yana bir bor tabriklaymiz. Inside psixologiya markazlari juda ham ko'p bo'lsin. Hamkorlari, yangi filialni, masalan, shu filial rahbarlari Munira opani ham chin dildan tabriklayman. Ularga ham psixologik sferada rivoj tilayman. Endi bu nima ekan deysiz? Demak, hammamiz bilamiz, qadim qadimdan o'g'li bo'lganda bu ayol borsiz, siz bo'lsiz, ikkita ekan, qadrli